Asit aka, фасадный подъемник ZLP 630, 100 metr balandlikka 630 kilo yuk ko'taradi. Mana shunaqangi sifatli, hammasi упаковка da фасадный подъемник lar kerak bo'lsa, hoziroq men bilan bog'laning. Toshkent shahri bo'ylab бесплатно yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, motori, pol, стена lari hammasi отдельно отдельно упаковка da. Har biriga to'rttadan 100 metrdan tros, bitta 100 metrlik kabel, щит, arqon, karabin, hamma narsasi bor. Bundan tashqari har bir люлька ga отдельно отдельно запчасть larimiz ham bor. Bemalol biz bilan bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Hurmatli ustalar, mana bir komplekt люлька ni qo'shimcha jihozlari, mana to'rtta 100 metrdan trosi, гайка, boltlar, hammasi отдельно отдельно упаковка da. Mana qo'shimchalari, karabini, hamma narsa, ikkita фасадный balon, to'rtta tag baloni, натяжка lari, hop, натяжка tros, mana 100 metr arqon, mana kabeli.